Endi burnimni mana shundoq qilib yuraman, hamma ko'rsin deb. Voy. Qo'lingiz bilan ham bemalol ushlab ko'rsangiz bo'ladi. Ingichka qanaqa bo'lgani uchini yonboshini ushlab ko'ring. Yuzingiz o'zgardi сразу. Zo'r bo'pti. Yoqdimi? Salomat bo'ling. Voy, mashalloh, вообще zo'r bo'pti. Asqar akani oldilariga kelishimga sabab shu singan edi, ancha yil bo'luvdi и bundoq yoyilib ketuvdi. Judayam mana xunuk anaqa bo'lib ketuvdi. Keyin ustini ham qildiraman deganimda shularni oldida tavsiya qilishuvdi. Keldim va 20-da operatsiya bo'ldi. Hozir endi ustini yechishdi. To'g'risi, bunaqa bo'lishini, bu darajada bo'lishini kutmovdim. Judayam xursandman. Rahmat, qo'l ko'zligi dard ko'rmasin. Kim qildirmoqchi bo'lsa, bemalol kelib, qo'rqmasdan qildiraversin. Chunki oxirida bunaqa natija bo'lishini manimcha hech kim kutmasa kerak. Chunki o'zim mamutlar вообще xunuk edi. Hozir judayam chiroyli. Endi burnimni mana shundoq qilib yuraman, hamma ko'rsin deb. Kattakon rahmat. Ochiq usulda rinoseptoplastika amaliyotini bajarganmiz. Burnimiz juda ham murakkab edi. Ya'ni bemorimiz travmalar olgan 2 marta. Shu hisobiga burun benlari kengayib ketuvdi. Xudo xohlasa, hozir mana gipslarni olib tashladik. Natijalari o'zimizga ham yoqdi, bemorimizga ham yoqdi.